Hop, yaqinda chashka qo'yib berishgan, g'irchillab ketgan, tufta kalaka qo'yganligi uchun aborni yeyilib ketgan. Hop, Cobalt boshqasini olib qo'yganmiz. Bunga qilinayotgan ishni bo'lyapti, sboriy. Temperaturasi suvda korobka moylari almashib ketadi. Aporni tashkil qilindi. Bunga original kalaka qo'yamiz. Original kalaka qo'ymasa yana aporning rasvo bo'lishi boshlayveradi. Tufta kalaka qo'yganligi uchun aporni yeyilib ketgan. Hop, yaqinda chashka qo'yib berishgan, g'irchillab ketgan. Aslida chashkani xitoyni qilib qo'yishgan, original jemni qo'yish tavsiya qilaman. Original jemni qo'yish kerak. Motor podoshka almashtiramiz. 150 ming yurganligi uchun motor podoshkasi ham ketgan. Unga ham original qo'yamiz. Kalotka bormi, granata bormi, podoshka bormi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, agar original narsa qo'ymasa, rasxodimiz ikkitaga bo'laveradi. Ikki martalab rasxod qo'yamiz, qanaqadir muammodan chiqib ketmaymiz. Agar original zapchas qo'yadigan bo'lsa, kalotka bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, originalni qo'yadigan bo'lsa, muammo bitida hal bo'ladi. Klientlar ham hech qachon jalb qilmaydi. Iloji boricha original narsa qo'yish kerak.